Yo'q. Ha, bo'ldi, yoqildi запись. Давай. Ovozga yoqasanmi? Ha, salom do'stlar. Salom. Bugun ukalar birga bir dars o'ynaymiz. Hammaga salom do'stlar. Bugun men Abduqodir edit chiqardim. Sen Kanalga kirib obuna bosib qo'ysanglar bo'ladi. Bitta video qo'ymayapsan, faqat rasmlar qo'yyapsan. So'radim bilmay. Do'stlar, men bir yigirma, men bir 117 yutib qo'yaman. Karkarni qaranglar, bu sostaviga ishonadi, bu. Sostavga ishonish. O'zbekiston o'g'loni ketdi. Kim men bilan o'ynamoqchi bo'lsa, tashinglar. Voy, akam qarang. Kurtuba bor baratida, ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'ling. Raya bor 121. O, statistikani qaranglar. Bolalar, payshanba kuni tayyor turinglar, open pack qilamiz sizlar bilan. Men ham akamni open pack qilishim mumkin. Paklar jangi qilamiz, nima deyman. Do'stlar, so'raveraman men yaqinda. 4 kundan keyin kutinglar, 4 yangi pak kelsa. Oxirgi haftaga Men surplarim bor. Jittar! Kimdir san subin so'rayapti. Mana akkauntim, ana. Bolalar kim bilan o'ynamoqchi bo'lsa, ani yozinglar-da. O'z qarab turinglar. Shunaqangi xo'rlikmi? Do'stlar, mana tashasan deylar. O, taktikani. Hech bo'lsa ko'p oling, ber. Qizg'anaman men. Qanaqa yo'q? Nimaga yo'q? Buni olib qo'yar. So'kinma, so'kinma. Ma'mur qaranglar, bolalar. Bu taktika deyiladi, tushundingmi? Bor. Buni ham beyla bor, ehtiyot bo'lish kerak. Mana O'zbekiston. Mana endi ko'rasizlarmi? Olib. Buni vinida olib tashlayman. Ye. Og'olini chetida qo'yib guzlardi. Bo'ldi, yo'q, bo'ldi. Do'stlar, ko'rasizlarmi? Men uchinchi zo'r o'ynashman. Pressingni qaranglar. Va bola qarasizlarmi pas berishi? O, Raya, спасает Raya. To'g'ri, Raya ishovoldi. Bo'ldi, bu o'yin sotilgan. Bu sotilgan bolalar, bu o'yin. Pas. Sразу pas. Va yana baliga pas. Mana ham gol do'stlar. Aylantirsang, aylantirish mumkin emas. Bo'ldi, olib tasha. Yo'qol, olib tasha. Vaqt cho'zilib ketadi. Do'stlar, ko'rasizlarmi? Do'stlar, menga uncha kallash kerak emas. Zo'r o'yin bo'pti-da, bolalar lekin. Do'stlar, men kun o'ynaganman, yil o'ynaganman. Shuncha vini tushirdim bitta sezonda. Любой o'yin. Tekin pakdan olgan. 117 beruvdi-yu. Voy, xitrik. Bo'ldi, olib tasha. Juda ko'p cho'zilib ketadi. Do'stlar, nima bilan? Bolalar, buni taktikasi yaqindan tepish. Kimni o'ynasa yaqindan tepishiga. Do'stlar, men bitta ikkita gol o'tkazib beraman, qo'yib qo'yganini yomon qo'yaman. Yeb yuboraman qo'yganini. Tishlab zo'rlaman. Bu penalti. Hazillashdim. Hech qanaqa penalti yo'q edi. Bittasi sezdingmi, o'zi darvozaga kirdi gol. No, offside'da tushib qolding. Sen offsidechisan. Buncha omadsiz bolam bu. Do'stlar, men yuz tashlamoqchi bo'lsanglar, aytolmayman lekin. Bo'ldi, kamroq gapir. Do'stlar, mana bir isham kubar. Au, ben o'qinazit va sizdan. Yaqindan tepishni men ham bilaman, aka. Yaqin, hozir endi taktikamni ko'radi. Taktikangizni. Yuri Van Dijk. Yuriy Van Dayk. Yuriy Van Dayk deb uraman. Farqi yo'q. Bolalar, buni endi состав i zo'rda. Tezroq tep. Ne. So'kinma bo'ldi. Muncha so'kinaverasan. So'kinmagan, sekin pas berib qo'ydim. Portugal. Portugal. Paredes. Ya shuni itaverma bo'ldi. Voy, bo'lsa защитник larim вообще odam. Timbersan qayerdan olding? Yo'q edi Timbersan. Oblemba. Portugal. Tushdi. Oy, Kanavarisini qaranglar uni. Bolalar, Portugaliya bilan O'zbekiston bo'lsa kimni болеть qilasizlar? Men O'zbekistonga, конечно. Men ham o'zimiz yurtimiz chiqadigan narsamizdan. Qovurma. Bo'ldi, ot detski. O, assalomu alaykum. Valaykumsalam. Ahmoq, toto. 14 yosh bitta tepchi bizaga uzoqdan ham Zoladan ham 9 lira berish kerak edi. Men pas qilaman, aylantiraman. Uchinchi o'rin yetmagan bo'lsa. Mana deb Bolalar, man buni состав zo'rda, bu hech qanaqa bahona emas. To'g'ri, oldin maniki ham yaxshi bo'lgan, lekin o'chib ketganda u состав. Rosa mani yutib tashirdi lekin. Salkam unutib bo'lganda. Goli bor edi 120 ko'p. Dudek bor edi vaqtida 120. Bir. Shu o'chib ketganda, afsus. O'sha Vinicius bilan o'ynash kerak. Vini uzoqdan 9 chiroyli edi, lekin bitta o'rtam 9 tushirib bergan menga. Mana! Jinniga o'xshab chiqarib ketma, varatamni. Bu qanday gol bo'ldi? Kurtuvani qaranglar, teshikligini. Mana zashni nima qilyapti shimakan? Mana. Do'stlar. Bitta mashq o'ynab ko'ramizmi, do'stlar? Bu safar endi Vesataga tashib. O, Vinicius nima qilyapti? Simulyatsiyalar bilan. Do'stlar, O'zbekistonmiz. Hali mana kuchayib yubordi. Ukam qachon tashiyman qilaligi. Obunachida Bo'ldi, ko'zimga ko'rinma bor. Mashq tashlaymiz. Do'stlar, men bilan hujumga o'ynash kerak emas, Ulug' O'zbekiston. Ikki marta qo'l bersam, yutkazaman. Bos. Hech O'zbekistonga yutkazish kerak emas. Bunaqa Uchinchi akkauntda men yutolmagan. Qanaqa yig'latib tashlaganu bitta akkauntdan. 122, 127. O'zi Ronaldo bor edi, Mbappe bor edi, Vatasi Casillas bor edi. Voy, sani har doim Casillas bo'lishi kerak edi. Voy, bo'ldi, endi buni состав zo'rda. Mana ham состав zo'r bo'lganda yutib tashlardim seni. Voy, Rayim. Birinchi golni bu urdi. Eshitdinglarmi? Uzoqdan tepdi-da. Voy. Va qototdi, zo'r qototgan. Biladi, do'stlar, zashtasi. Zo'r lekin zashtasi. Bizning Kurtos yefini. Qanaqa? Zo'r, yomon emas. Voy, uzoqdan Soboslay 9ni berib yubordi. Lekin yaxshi o'ynayapti ukamiz ham. Mancha yaxshi o'ynaganman. Maqtab qo'ymaydi, buni man uyga chiqarsin. Voy. 4 yaxshi. Voy, защитник laring Ronaldoning удар ini qaytarib qoldi. Do'stlar. Ana 8-8. Yana o'ynaymizmi? Ya bo'ldi. Qolgani kechqurun nechta like Hammaga xayr endi do'stlar, video ham tugadi. Xo'p. Hammaga.